Agar Allohning huzurida sen uchun nima borligini bilmoqchi bo'lsang, qara, seni huzuringda Alloh uchun nima bor? Alloh senga qanaqa muomalada ekanligini bilmoqchi bo'lsang, sen o'zing Alloh va Rasuliga qanday muomaladasan? Allohning hukmiga qanday muomaladasan? Musulmonlarga qanday muomaladasan? Allohning muomalasi ham shunga yarasha bo'ladi. Siz shunaqangi chala bilimdan shunaqangi ahmoqlar ko'payib ketyapti. 3 talaqqa nikoh o'qiydigan 3-400 ming berse ikkinchi xotinga nikoh o'qib qo'yadigan sanaqa razillarni men o'zim bilayman, ko'rasan nima qilaman sen. Kelinizga berib yuboring telefonni. Berib yuboring telefonni. Alo xotin. Ha, nima degan kelyapti? Do'kondan. Ha, bo'pti xo'p bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bo'pti, ayamga aytdim. Bo'pti. Onajon, men do'konda edim. Nima olaray, nima yegis kelyapti? Xo'p. Takallufni zo'r ota-onaga, muomalani zo'r ota-onaga, dasturxonni zo'r ota-onaga, kiyimni zo'r ota-onaga bo'lish kerak. Xotinga emas, onaga.